ota-ona uchun juda ham bir aziz, mashaqqatli, mehnatli yillar hisoblanadi. Undoq qilib g'ir-g'ir-g'ir-g'ir qilib, noto'g'ri fikr aytding. Mana shu oilani bardavomligi, tinchligi faqat mana ekanim bo'lsin deydi. Bu xohlaysizmi, xohlamaysizmi? Bu mas'uliyatni ayol bo'yniga olishga majbur bo'ladi. Farzandingizni tarbiyasi o'zgaradi. Umuman olganda, nikohda 5 ta fazasi bor. Mani idealimga qaysi tur darajada ko'proq foiz mos kelyapti, demasa erga tegmaydi. Mana shu gapni aytganda, qanaqa olmovdim, quloqimga olmovdim. Rost ekan-a, buni aybi ko'p ekan-ku, uxlab qolar ekan, kechasi xurday otar ekan, pulni yashirar ekan, yashirib ovqat yer ekan. Nafrat tuyg'usi paydo bo'lmaydi. O'ch olish tuyg'usi yoki sinish tuyg'usi paydo bo'lmaydi. Faqat maqsad. Hayot go'yo velosiped haydashga o'xshaydi. Siz hayotdagi o'z balansingizni saqlab qolish uchun hamisha oldinga intilishingiz va harakatdan to'xtamasligingiz kerak. Bugun biz sizni ana shunday hayotga ildamlik bilan harakatdan to'xtamasligingiz uchun zarur bo'lgan tavsiyalarni olish uchun psixoterapevt, psixolog Zebunsa Ahmedovani yonimizga tashrif buyurdik. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Hayotimiz davomida har bir yoshda insonda krizis bo'ladi, ayniqsa o'smirlik yoshida. Keling, mana shu o'smirlik yoshidagi, o'smir qizlar yoshidagi krizis va ularni onalari bilan bo'lgan munosabatlar haqida gaplashsak. Albatta. Har bitta oila farzandi bor ekan, farzandni maktabga chiqarishi, maktabda yakunlashi, katta qadam tashlab o'z mustaqil hayotiga qadam qo'yishi ota-ona uchun juda ham bir aziz, mashaqqatli, mehnatli yillar hisoblanadi. Shu yillar ichida siz aytganingizdek, o'smirni krizis holatlaridan o'tishi bu uni separatsiya jarayonini yakunlanishi bilan baholanadi. Nima degani separatsiya? Bizning xalqimiz bilishadiki, separator degan bir jihoz bo'lardi. Ancha sutni mundoq qilib g'ir-g'ir-g'ir-g'ir qilib qaymoq bilan sutga ajratib berardi. Endi insonni ham hayotida separatsiya jarayoni bo'ladi. Ya'ni mana aytaylik, mana shu ota-ona deylik. Va ota-onani ichida mana shu bola uyg'onyapti. Ulg'ayyapti. Mana shu bola qarang, jamiyatga o'z mustaqil fikri bilan mana shuncha o'sib chiqdi mana. Endi bu sekin mamlaqa chiqib, aloqada mustaqil shaxs bo'lish jarayonini separatsiya deb aytamiz. Mana shu o'rinda bitta savolda, ota-ona, ya'ni yoki bo'lmasam qiz bilan ona bir-biriga qanchalik do'st bo'lish kerak? Ular orasidagi munosabatda mana shunday sevgi, muhabbat haqidagi suhbatning bo'lishiga qanday qaraysiz? Bu to'g'ri tarbiyaning mahsulimi yoki andishasizlikmi? Umuman olganda, dunyo teskari bo'lib ketmasligi uchun ona o'z pozitsiyasida qolish kerak, qiz bola o'z pozitsiyasida qolish kerak. Ya'ni qizni o'z dugonalari bo'lish kerak. O'sha dugonalaridan fikr olib, u fikrlarni ichidagi noto'g'ri narsaga yo'q, sen dugonam bo'lsang ham menga hozir noto'g'ri fikr aytding degan o'zining dunyo qarashi shakllanadi. Bunda o'rtoqlardan fikr olish va fikrlariga qarshi chiqish va fikrlarini olmasdan o'z xavfsizligini ta'minlash paydo bo'ladi. Qiz bo'ladi ham, o'g'il bo'ladi ham. Ona agar farzandiga do'stlik o'rnini bosaman desa, bu yerda do'stim-ku mana, men dugonam-ku, tushunadi-yu mana deb noloyiq gaplar aytib yuborish, noloyiq qiliqlar qilish, noloyiq mavzularga kirib ketish holatlari bo'ladi. Bu dunyo teskari bo'lishi bilan barobar. Oila mustahkamligi uchun er ham, ayol ham birdek javobgar aslida. Ammo qaysidir jabhada er yoki ayol oiladagi o'zining o'rniga nisbatan mas'uliyatsizlik tutsa, bunda qarshi jins vakili yoki vakilasi qanday yo'l tutish kerak? Mas'uliyat mana shu oilani bardavomligi, tinchligi, oilani ichidagi
hozir mana shu yerda bitta kitob haqida ham gapirib ketmoqchiman. Mana oilani boshqarishning qoidalari degan kitob yozganimda mana shu haqda aytib ketganman. Ya'ni qanaqa boshqaruv usullari bor? Totalitar boshqaruv usuli bor-da, erkak totalitar, faqat mana ekanim bo'lsin deydi. Ikkinchisi, hammalaring aytinglar dardlaringni, fikrlaringni, keyin men o'zim sizlarga qaror chiqarib beraman deydi. Va uchinchisi demokratik Ya'ni nima bilsalaring qilaveringlar. Men sizlar bilan ishim yo'q. O'zlaring mas'ulsizlar, o'zlaring qoida qilib olinglar. Endi uchalasi ham bo'lishi kerak. Endi agar oilada yoki turmush o'rtoq, er yoki xotin mas'uliyatsiz bo'lsa nima qilish kerak? Albatta, iloji yo'q. Mas'uliyatni ikkinchisi bo'yniga olishni majbur bo'lib qoladi. Masalan, ayol uzoq yillar davomida kasal bo'lsa shu ayol qilish kerak bo'lgan ishlarni erkak qilishga majbur bo'ladi. Bozorlikka borib, bozor uchar qilish, qiziga kiyim olib berish yoki bu ishlar boshqaga buyuradi. Yoki oilada erkak ta'minlovchi bo'lishi kerak. Yillar davomida ta'minlamayapti va pulni olib kelib bermayapti yoki pul topish imkoniyati yo'q yoki yotib qolgan. Xohlaysizmi, xohlamaysizmi? Bu mas'uliyat ayol bo'yniga olishga majbur bo'ladi. Rahmat. Ayolning ilm olishiga yoki ishlashiga monelik qiladigan erkaklarga psixolog nuqtai nazaridan qanday tavsiyalar berasiz? Va mana shunday erkaklar bilan yashayotgan ayollarga ham o'z tavsiyalaringiz. Ayolni shuuri, shijoati, ilmi shunchalik katta salohiyatga ega bo'lishi mumkinki, siz uni rivojlantirar ekansiz, farzandingizni tarbiyasi o'zgaradi. Ilmli, keng dunyoqarashli ayolgina keng dunyoqarashli va ilmli farzand katta qilib bera oladi. Shuning uchun men bolalarni, men o'zim 15 yil uyda o'tirganman. Ishlamasdan. O'rtada ishlaganman, kam muddat ishlaganman. Shu 1 yil ishlayman, 3 yil uyda o'tiraman, 1 yil ishlayman, 4 yil uyda o'tiraman. Turmush o'rtog'ingiz qarshi bo'lganmilar bunga? Turmush o'rtog'im ham qarshi bo'lganlar. Bir qaysi holatlarda men o'zim tanlaganman shu uyda o'tirish. Farzandlaringizga o'zingizni bag'ishlashingiz uchun, to'g'rimi? Albatta, mana shu o'g'lim masalan hozir farzandi bor, navaram bor, kelinim bor. 5 ta tilni biladi. Qizim ham 5-4 ta tilni biladi. Kelinim ham 3-4 ta 5 ta tilni biladi. Bularni mana shu darajaga yetkazish maqsad albatta. Albatta, bularni shu darajaga yetkazish uchun tinimsiz nazorat, tinimsiz qo'llab-quvvatlash tinimsiz ularga mana shu mehnatidan nimalar kelishini men tushuntirib berganman. Oilada er va xotinning, ya'ni ota-onaning munosabati, bir-biriga bo'lgan mehr-muhabbati juda ham muhim ahamiyatga ega, ayniqsa farzandlar tarbiyasi. Lekin shunday oilalar borki, faqatgina shu farzandim uchun yashayapman deydi-yu, ularni orasidagi konfliktni baribir farzand sezmaydi, ularga bildirmaymiz degani bilan farzandlar sezadi. Mana shunday oilada farzand tarbiyasi qanday bo'ladi? Umuman olganda nikohda 5 ta fazasi bor. Birinchi faza idealizatsiya fazasi. Qizim, yigitam agar meni orzuimdagi qiz ekan, meni orzuimdagi yigit ekan degan fikrga kelmasa, turmush qurmaydi. Endi juda kamdan kam holatlarda majburiy nikoh yoki ilojsiz nikohlar bo'lishi mumkin, lekin asosiy holatlarda mash qarama-qarshidagi inson meni idealimga qaysi tur darajada ko'proq foiz mos kelyapti demasa erga tegmaydi. Endi tegdimi, u meni yaxshi ko'rmaydi. U meni yaxshi ko'radi. Miyasi ichidagi qo'yib olgan idealni yaxshi ko'radi. Shu deb o'ylaydi. Shunaqa deb o'ylaganda, u bitta faktor o'xshashi mumkin, bitta detal o'xshashi mumkin. Bitta diplom borligi o'xshashi mumkin yoki bitta sovg'a berishi yoqimliligi o'xshashi mumkin. Boshqa joylari umuman o'xshamasligi mumkin. Va nikohning ikkinchi fazasi detalizatsiya fazasi keladi. Birinchi faza 3 yilgacha davom etadi. Bunda qiz va yigitning organizmida baxt gormonlari, sevgi gormonlari asosiy o'rin tutadi. Ko'zi ko'r, quloqi kar. Uni xatosini aytsa ham qiz tushunmaydi, yigitni xatosini aytsa ham nima yigit tushunmaydi. Ikkinchi faza endi detalizatsiya fazasi. Mana shu gapni aytganda anaqa olmovdim, qulog'imga olmovdim. Ros ekan-a, buni aybi ko'p ekan-ku, uxlab qolar ekan, kechasi xuray o'tar ekan, pulini yashirar ekan, yashirib ovqat yer ekan, ota-onasiga pulni uyda sirini aytadigan odam ekan. Mana detalizatsiya fazasi. Detalizatsiya fazasi 6 yilgacha davom etadi.
6-7 yili detalizatsiya fazasi tugab. Ko'nikishga o'tadimi? Yo'q, ko'nikishga o'tmaydi. Endi urush boshlanadi. Nizolashish davri boshlanadi. Nizolashish davrida birinchi qoniqmaslik davri. Ya'ni qoniqmasligini aytaveradi, aytaveradi. Nima deydi? Mehr kutyapman, shunaqa emas, hamma o'shanaqa, bu o'shanaqa emas. Undan keyin esa urush davri. Urushdan keyin befarqlik davri keladi. Befarq endi. Barish o'zgarmaydi. Bordan foydalanib o'qiysan, bordan foydalanib ro'zg'or qilasan, bordan foydalanib hech narsa qila olmaganingga o'zing ishlaysan yoki erkak aytadi. Shu bor xotinim shu mana shu bolalar tug'ib berdi, qarab o'tirursa, uy tinch bo'lsa bo'ldi, boshqaga uylanaman. Boshqaga uylanish fazasi fikrlari keladigan faza ham bor. Undan keyingisi esa zaima resurs deymiz ruschasiga, o'zbekchasiga. Birga hamkorlik fazasi bu bilasizmi nechinchi yil keladi? 17-21 yil keladi. Nikohdan 17-21 yildagina ayol o'sha hayotda erishgan yutuqlari mana shu erkak bilan birga bo'lganligini, mana shu farzandlar ularning yutuqlari ekanligini, endi ularni uy-joy qilish uchun erkak kerak, bunga xotin kerak. Mana shu fazada tinchlanish fazasi, bir-biridan yaxshiliklar topish fazasi. Mani jahldorligimga ko'nib o'tgan ekan. Mani o'quvsizligimga yashirib o'tgan ekan, bekorga uylanmagan ekan, bekorga mendan nolmagan ekan degan fikrlar keladi. Endi bu yoshda bu fazada bu insonlar endi 45, 43, 50 yoshga kirib hayotini yashab qo'yishgan. Sevgi, muhabbat deganda nimani tushunasiz? Ana shu kamchiliklar bilan sevishmasmi o'zi aslida muhabbat? Mana mana shu kitobim bordi. Nimaga inson xiyonat qiladi? Nimaga inson sevib qoladi degan kitobim bor. Mana shu yerda bitta Stanford universitetining olimlari sevgi va muhabbat haqida fikrlashadi-da, ya'ni ilmiy tadqiqotlar o'tkazishadi-da, aytishadiki, sevgi uchta komponentdan iborat. Uchta komponent. Men. Mana shu Sternberg bo'yicha sevgini nima? Formulasi. Sevgi formulasi. Mana qarang. Mas'uliyatli sevgi. Mas'uliyatli sevgi nikohga olib boradi. Buning ichida hissiyot ham bor. Tanani ehtiyojlari qondirilishi, o'shanga ishonch, o'shani talab va takliflar bir-biriga yoqishi bor mana. Endi mana qarang, yomon ko'ruvchi nafrat ham bor. Ya'ni bu joyda hissiyot yo'q, hissiyot ichida nafrat bor. Odam yomon ko'radi. Ammo uni mas'uliyati yoqadi. Ya'ni oilaga pul olib kelyapti, bolalarni yaxshi ta'minlayapti, bu ayolni ehtiyojlarini qondiryapti, kiyimlarini olib beryapti, mehmonga jo'natyapti, mashina olib beryapti, lekin nafrat bor. Lekin nafrat bor. Chunki mana shu joyda hissiyotlarida qandaydir bir kasalliklar, qandaydir bir qalb og'riq, kasallik deganda psixologik nuqtai nazardan tushuningki, qalb og'riqlari mavjud va qalb og'riqlari endi davolanmagan, kechirmagan, ichida alamzadalik, armonlari bor va bu inson endi yomon ko'rish bilan yashaydi va bu ham xiyonatga olib keladi. Endi do'stona sevgi, mana bu yerda do'stona sevgi. Bu yerda bu asalim shakarim bor, ya'ni ikkita odam hissiyotlari bilan birlashgan, lekin kechirib qo'yibsiz, hayotiga kirgizmaydi. Hayotiga, ya'ni biznes hamkorligiga kirgizmaydi, ertaga birgalashib uy olay degan narsaga kirgizmaydi, farzand tug'ib ber degan yoki men farzand ko'raman sendan degan narsaga kirgizmaydi-da, faqatgina hissiyot ichida yuribdi. Bu do'stona sevgi, bu albatta o'sha hissiyotlar bir-biriga yetmay qolganda, to'yib ketganda bir-biridan qochadigan sevgi turi hisoblanadi. Bir-birini qanday qochadi bilasizmi? Bir-birini yakson qilib qochishadi. Chunki hissiyot ichidada bo'ladi. Hissiyot bilan yakson qilib qochadigan sevgi. Faqatgina mas'uliyat bor joyda biz hissiyotni ham boshqasini ham paydo qilishimiz mumkin. Biz hayotda nimagadir erishishimiz uchun kimlardandir. Masalan, siz kabi psixologlardan motivatsiya olamiz, kuch olamiz. Ammo psixologlar kimdan yoki nimadan motivatsiya oladi? Masalan, sizni mana ko'rib turibmiz, kitoblaringiz juda ham ko'p va mana shu kitoblarni yozishda siz kimdan motivatsiya olasiz? Inson bir joygacha rivojlanadiki, unga motivatsiya beradigan inson o'zi qolmaydi.
u faqat o'zini g'oyalaridan, hayotdagi tutgan o'rnidan, ichki kuchidan to'g'ri foydalanib, o'zidan zavqlanib, mana shu qilgan ichidan zavqlanib, o'zidan motivatsiya oladi. Ya'ni mana men mana shuncha kitoblar yozganimda kimlardir menga turtki bo'lgan yoki yozyapsanmi kitobni, seni qo'lingdan keladi, yaxshi yozibsan, men mazza qilib o'qidim degan gaplarga qaramay qo'ymas, qaramay qo'yadi odam. Ya'ni bugun men mana shuni yozaman, yozganimdan keyin yaratgan mehnatimdan mazza qilaman. Bu insonlar, masalan, men shu insonlar qatoriga kiramanmi, yo'qmi? Menga motivatsiya beradigan odammi o'zi qolmay? Men o'zimdan motivatsiya olaman. Oilangiz, farzandlaringiz nima? Oilam, farzandlarim, albatta bu mening mehnatim. Ammo mana shu kitoblarni yozayotganimda turmush o'rtog'im kim qo'yibdi senga kitob yozishni deganlarda, shunda men ichimda hali balkim O'zbekistondan, balkim chet elda biron bir kitob do'konidan mani kitobimni sotib keladigan paytingiz keladi. Demak, sizga mana shu ham qarshi motivatsiya bo'lgan ekanda, kattaroq narsaga erishgan odamlar unga berilgan zarbalardan kuch oladi. Undan ham kuch oladi. Nafrat tuyg'usi paydo bo'lmaydi. O'ch olish tuyg'usi yoki sinish tuyg'usi paydo bo'lmaydi. Faqat maqsad, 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 maqsad. Bu hayot, bu taqdir bizni ming bir chig'iriqlardan o'tkazadi va turli xil jabhalarda, turli xil joylarga tashlaydi. O'zimiz ham bilmay qolamiz, toblanib, toblanib boraveramiz va mana shu hayotimiz davomida ba'zida o'zimiz o'rgangan, o'zimiz nima deydi, yaxshi sevimli ishxonamizga aylangan ishxonamiz bo'ladi, to'g'rimi? Va u yerda o'zimizni xuddi ikkinchi oilamizga aylangan hamkasblarimiz bo'ladi. Lekin insonimizda baribir bitta joyga muallaq bog'liq emasmiz. Hayot sababli boshqa bir joyga tushib qolamiz. Mana shunaqa paytda yangi joyga ko'nikish uchun va o'sha eski qadrdonlardan qandaydir ma'noda ko'ngil uzib keta olish uchun qanday tavsiyalar berasiz? U insonga mana kechagi kuningizda, kechagi kunda shundoq ko'madi, xulosasini oladi, yana yashab ketaveradi. Ya'ni bugun siz iPhone 6 siz, ertaga 7 bo'lasiz, programmangiz boshqacha, fikringiz boshqacha, munosabatingiz boshqacha. Oldingizdagi odamlar boshqacha, kontaktlaringiz boshqacha. Bu moralizatsiya. Moralizatsiya hammada ham emas. U siz aytgandek kechagi kun bilan yashaydi, ko'ngli uzoqmaydi, bog'lanib qoladi, sevgiga bog'lanadi, o'rtoqqa bog'lanadi, kimlar bilandir meni tushunsin, men uni tushunishni xohlayman degan kutishlariga bog'lanadi. Qarang, kimga o'xshadim? Tilamchi. Tilamchi qattan tilanyapti kechagi kunda. Kuchli insonlar esa shunday eshit yopadi. Mana bugun uxlashdan oldin qaror chiqaradi, kechagi kundan xulosa chiqaradi, ertasi kuni yangi o'zlik paydo qilib shuna ketaveradi. Kechagi kundan yoki uni bezovta qiladigan bironta fikr, bironta hissiyot kelmaydi. Bu odamlar emotsional sovuqmi? Yo'q, ular emotsional sovuq emas. Ular juda ham emotsional, muloqotchan, yoqimtoy, faqatgina bo'lmaydigan narsani shundoq moralizatsiya qila oladi. Psixologlarning ham psixologga ishi tushadimi? Albatta, albatta. Masalan, meni bilasizmi, nechta psixologim bor. Faqat shaxsiy hayotimga bog'liq emas, mana shu ilmimga bog'liq juda ham ko'p meni psixologik menga bilimlar bergan, psixoterapevtik bilimlar bergan meni nimalarim bor, ustozlarim bor. Nega aynan psixologiya yo'nalishini tanlagansiz? Men psixologiya yo'nalishini tanlamaganman. Men o'zim shifokor, reumatolog bo'lganman. Keyin boyaga aytganimdek, bolalarimni katta qilish uchun bir 15 yil uyda o'tirdim. Mana shu paytda men adam o'tib qoldilar. O'tib qoldilarda meni familiyam juda ham qiziq familiyada, Dushayev degan. Men o'sha tarixda ismlari bor, Dushaboy Dadxohda nevaralarimman, avlodiman. Internetda Dushayev degan bir psixolog bor ekan. U psixolog menga bir rivoyat jo'natdi. Bir qari odam bor ekan, qari odamni ota-bobosidan qolgan bir quduqi bor ekan. Shu odam bir eshagi bor ekan, eshagi hali quduqqa tushib ketadi-da. Keyin hali odam aytadiki, bu eshakni nima qilaman, ko'mib yuboraman deydi.
keyin ko'marishdan aqlatda bir o'zi vijdoni qo'ymaydi deb aytadiki, nima qilsam ekan deydi. Qo'shnilardan so'raydi. Qo'shnilar, mana ishing tushib ketdi, nima qilsak deydi. Qo'shnilar aytadi, ko'mamiz deydi. Yaxshi ham biz bolalarimiz tushib ketmadi, ko'mish kerak deydi. To'rtta qo'shni chiqib, haliga ishini ko'mish boshlaydi. O'sha eshak qo'li singan, oyog'i singan, burnidan qon, og'zidan ko'pib kelgan o'sha eshak yelkasiga tushgan tuproqlarni bosib, bosib, oyog'ining tagiga tushgan tuproqlarni qoqib, qoqib tepaga chiqadi. Ashu Dushayev degan mana adam familiyasidagi psixolog, mana shu menga rivoyatni jo'natganida, men Alloh menga adamni familiyasini qidirganimda adamga izn berdi, ruxsat berdi. Mayli, qizingga shu gapni aytib olishingga ruxsat berdi. Rahmat kattakon Zebun Safa, bugungi savollarimizga bergan batafsil javoblaringiz uchun, ajratgan qimmatli vaqtingiz uchun rahmat. Qadrli kuzatuvchilarimiz, agar sizga ham bugungi ma'lumotlarimiz sizga ham manzur kelgan bo'lsa, siz ham o'zingiz uchun kerakli javoblarni, ma'lumotlarni olgan bo'lsangiz, demak biz o'z maqsadimizga erishibmiz. Xabardor o'z internet nashrining barcha ijtimoiy tarmoqlardagi sahifalariga obuna bo'lishni unutmang, o'zingizni ehtiyot qiling.